E, befarosatlar. Yo'lga ham qo'yamiz shuni. O? Yangi yil aksiyasi? Briket 150 dollar, ko'zi ojizlarga tekin. O? Bo'ldi. Assalomu alaykum, doktor. Va alaykum assalom. O'ngga qarang, o'ndaman. Nima xizmat, uka? Nima xizmat? Bir brekka keluvdim. Ha, bo'ldi, uka, joyiga keldingiz-da. Kelavering. Hop, qaysi tarafdasiz? Kelavering. Ukam, bo'ldi, xudo xohlasa, mana. O, Bitta ko'ringchi. Qani? Chiqdi. Qalay chiqibdi? O, zo'r aka, menga yoqdi. Buni rezinkasi yo'q ekan, aka. Aka, bu. Rezinkasi bor. Eng oxiri modeldan qildim, ukam, sizga. O, rahmat aka, Yoqdimi? Menga yoqdi, yoqdi. Yoqdi. Sizdan 150 dollar oldi. Aka, siz tekin deb qo'ysiz ekan ko'rlarga. E, мозги. O, aka, bilib qoldingizmi? E, мошенник. Senga o'xshagan ochiq ko'rlarga yozilgan u narsalar. E, мошенник, tur yo'qol.